Assalomu alaykum, hurmatli talabalar. Bugungi ma'ruzamiz diafragma va pleura kasalliklariga bag'ishlanadi. Ma'ruzamizning birinchi qismi albatta bu diafragma kasalliklari. Diafragma kasalliklarini muhokama qilishimizdan oldin qisqacha diafragma anatomiyasi bilan tanishib chiqamiz. Diafragma bu ko'krak va qorin bo'shliqlarini ajratib turuvchi mushak payli a'zo hisoblanadi. Ya'ni o'z nomi bilan bu ikki qismdan iborat. Birinchi chekki qismida joylashgan bu mushak qismi tosh suyagi, qovurg'alar va umurtqalarga yopishib turadi. Shunga nisbatan uch qismdan iborat, ya'ni tosh qismi, qovurg'alar qismi va umurtqalar qismidan iborat bo'ladi. Diafragmaning o'rta qismi paydan iborat bo'lib, bu o'pkani eksursiyasida juda ham katta ahamiyatga ega organ hisoblanadi. Diafragma orqali muhim anatomik strukturalar o'tishini ko'rishimiz mumkin. Bu birinchidan aorta, ikkinchi tuzilmamiz qizil o'ngach, uchinchisi bu yuqori kavak vena va bundan tashqari simpatik nerv tugunlari hamda ko'krak limfatik yo'li o'tadi. Bundan tashqari diafragmani bir ikki sohalarda ba'zi bir nozik joylari borki, ular atipik churalar rivojlanishida katta ahamiyatga ega. Bulardan birinchisi diafragmani tosh qismiga birikish qismida nozik joy hisoblanadi. Bu Morgan uchburchak sohasi hisoblanadi. Shu yerdan ba'zi hollarda, juda kamdagan hollarda Morgan churasi hosil bo'lishi mumkin. Bundan tashqari shu yerda yana joylashgan larre cho'ntakchasi hisoblanadi. Bu anatomik jihatdan klinik jihatdan katta ahamiyatga ega bo'lgan tirqish hisoblanadi. Shu larre tirqishi orqali eksudativ perikarditlarda funksiya qilib, yurak tamponadasini oldini olishimiz mumkin bo'ladi. Bel qismida esa diafragma birikish qismida tirqish hosil bo'ladi. Bu tirqishi baxtalik tirqishi deb ataladi yoki uch burchagi deb ataladi. Ba'zi hollarda shu baxtalik churrasi shu yerdan chiqishi mumkin. Diafragma kasalliklarini tashxislashda quyidagi tekshiruv usullaridan foydalanamiz. Bu rentgenologik tekshiruv, elektrokardiografiya, kompyuter tomografiyasi, magnit rezonans tomografiya, ultratovush tekshiruv va endoskopik tekshiruvlardan foydalanib diafragma kasalliklariga tashxis qo'yamiz va davolash taktikasini aniqlaymiz. Diafragma kasalliklarini nisbiy jihatdan bu uchta guruhga bo'lib o'rganamiz. Bu birinchisi diafragma jarohatlari, keyingisi diafragma churralari va uchinchisi diafragma relaksatsiyasi. Birinchi mavzumiz bu diafragma jarohatlari. Diafragma jarohatlari o'z navbatida ikkiga bo'linadi. Bu yopiq jarohatlar va ochiq jarohatlar. Ochiq jarohatlar hammamizga ma'lumki, bu o'tkir jismlar ta'sirida yoki o'q otar qurollar vositasida kelib chiqishi mumkin. Yopiq jarohatlarning sababi esa bu bo'lishi mumkin yo'l transport hodisalari, yuqoridan yiqilish, havoli kontuziya, qorinning ezilishi va qorin bo'shlig'ida bosimni to'satdan oshib ketishi diafragmaning yopiq jarohatiga sabab bo'lishi mumkin. Ochiq jarohatlarda klinikasi bu hammaga ayon, bu yerda ko'krak qafasi yoki qorin bo'shlig'ida qanaqadir jarohat bo'ladi, shu jarohatni birlamchi xirurgiya ishlov yo'li bilan biz klinik jihatdan qaysi organ shikastlanganligini baholashimiz mumkin. Yopiq jarohatlarda esa albatta diafragma alohida jarohatlanish kamdan-kam kuzatiladi. Diafragma ko'pincha ko'krak qafasi organlari yoki bo'lmasa qorin organlari bilan birga shikastlanadi. Shunga ko'ra diafragma jarohatlarida 3 ta klinik turi farqlanishi mumkin. Bu birinchisi qorin bo'shlig'i organlari shikastlanishi ustunligi bilan, ya'ni davom etuvchi ichki qon ketish va peritonit belgilaridan keluvchi jarohat. Ikkinchi turi ko'krak qafasi organlari shikastlanishi ustunligi bilan, ya'ni katta gemopnevmotoraks, qovurg'alarni ko'plab sinishi, o'tkir nafas va yurak qon tomir yetishmovchiligi belgilari bilan kechadigan turi yoki bo'lmasam 3-uchinchi turi ko'krak qafasi va qorin organlarining shikastlanish belgilari teng darajada namoyon bo'lish bilan xarakterlanadi. Diafragma yopiq jarohatlarini diagnostikasida aytib o'tganimizdek, birinchi navbatda rentgenografiyaning roli katta.
Çaptaki ringe yaramadık görüşümüz mümkün. Diyafragmanın yapıcı cerrahatı, bunda çap kavurgalarının sınışı, diyafragman çap kumbazının yırtılışı, katta gematorkus ve koks aralığını kongresli düşündüğü görüşümüz mümkün. Keyingi informatif usullerden biri bu, kukrak kafası multispiral tomografiyası hisoblanadi. Ongdagi tomogrammada kukrak kafası multislice kombinatsiya tomografiyası bunda diyafragma çap gumbazı ve taloq yırtılış belgilerini kuzatishimiz mümkün. Bundan tashqari ultratovush tekshiruvi yordamida jigar, taloq ve mide osti bezi holati hamda plero qorin bo'shlig'ida patologik suyuqlik bor yo'qligini aniqlanishi mumkin bo'ladi. Shu usullar yordamida diyafragma jarohatlariga tashxis qo'yib, o'z vaqtida yordam berishimizga to'g'ri keladi. Ochiq jarohatlarga keladigan diagnostikasida asosiy ahamiyatga ega bu birlamchi kirurgiya ishlovi. Birlamchi kirurgiya ishlovi natijasida bu jarohat teshib kiruvchi, teshib kirmaydigan va shunga qarab qaysi organlar shikastlanishini biz tashxislashimiz mumkin bo'ladi. Diyafragma yopiq jarohatlarini davolashda albatta kirurgiya yo'lidan davolanadi. Bunda asosiy maqsad qorin yoki ko'krak organlar jarohat og'irligiga ko'ra yoki laparotomiyadan yoki torakotomiyadan boshlanishi mumkin. Bunda qorin organlari qorin bo'shlig'i to'g'rilanib, diyafragma so'rilmaydigan iplar bilan tikiladi. Lozim bo'lsa, agar ikkala ham ko'krak ham qorin organlari shikastlanish kuzatiladigan bo'ladigan bo'lsa, unda torakofrenal laparotomiya kesmasidan ham foydalanishingiz mumkin. Oxirgi vaqtlarda video torakoskopik yoki laparoskopik metodlar ham juda keng qo'llanilmoqdaki, bu usullar kam invaziv xususiyatlari bilan yuqori ustunlikka ega. Endi ochiq jarohatlarga to'xtaladigan bo'lsak, albatta bunda ham davolash bu jarohat usuli bilan boshlanadi birlamchi kirurgiya ishlovidan va shuning natijasiga qarab operatsiya hajmi baholanadi. Keyingi diafragma kasalligining bu katta guruhi bu diafragma churalari. Diafragma churalari kelib chiqishiga ko'ra bo'linadi bu tug'ma diafragma churalari yoki orttirilgan diafragma churalari. Kelib chiqish mexanizmiga ko'ra travmatik churalar bo'lishi mumkin yoki notravmatik diafragma churalari bo'lishi mumkin. Notravmatik diafragma churalari o'z navbatida ikkiga bo'linadi. Birinchi guruh bu diafragma tabiiy teshiklari churalari. Bular diafragma qizil o'ngach teshigi churasi va atipik diafragma churasi. Ikkinchi guruh bu diafragma kuchsiz qismlari churalari. Ya'ni bularga kiradi Morgan churasi, to'sh sohasida yoki bo'lmasam umurqi sohasida baxtalik churasini bu churalarga kiritish mumkin bo'ladi. Diafragma churalarining morfologik jihatdan quyidagi turlari farqlanadi. Birinchisi bu parietvagal churalar, ikkinchisi aksial churalar, uchinchisi haqiqiy churalar yoki bo'lishining to'rtinchisi bu yolg'on churalar bo'lishi mumkin morfologik jihatdan. Travmatik churalar diagnostikasida albatta katta ahamiyatga ega bu ko'krak qafasining rentgenografiyasi. Mana chapdagi rentgenografiyada ko'radigan bo'lsak, pleura bo'shlig'ida diafragma jarohati hisobiga mide va ingichka ichakning joylashishini ko'rish mumkin. O'ngdagi rentgenogrammada esa ko'krak, ya'ni chap pleura bo'shlig'ida chambar ichakni siljib joylashishini ko'rish mumkin. Diafragma churalarida klinik jihatdan quyidagi simptomatika bilan kuzatiladi. Bu agar qorin organlari tomonidan shikastlanish birga kuzatilsa, bunda mide ichak tomonidan bo'ladigan klinik simptomatika. Agar ko'krak qafasi organlari shikastlanish bilan birga kelsa, diafragma jarohati, unda o'pka yurak tizimi tomonidan bo'ladigan klinik simptomatika ko'rish mumkin va bundan tashqari umumiy qon ketish, qon yo'qotish belgilari bilan xarakterlanishi mumkin. Eng katta, eng ko'p uchraydigan diafragma churalaridan biri bu albatta diafragmaning tabiiy teshik churalaridan hisoblangan diafragmaning qizil o'ngach teshigi churasi hisoblanadi. Bu diafragma churalarini qariyib 90% tashkil qiladi. Diafragma qizil o'ngach teshigi churalari 16% holatlarda boshqa oshqozon ichak trakti kasalliklari bilan birga kelishi mumkin. Masalan, 28% hollarda o't-tosh kasalligi bilan, 32% hollarda oshqozon va 12 barmoq ichak yara kasalligi bilan,
Bundan tashqari oshqozon ichak yo'llari divertikullari, ezofagardial soha raki, parasternal lipoma va boshqa kasalliklar bilan birga kelishi mumkin. Gastroenterologik kasalliklar ichida diafragma churalari, yara kasalligi va xolestan so'ng 3-o'rinni egallaydi. Aytib o'tdik, diafragmaning qizilga kelish churalari eng ko'p uchraydigan churalar qatoriga kiradi. Bu o'z navbatida 2ga bo'linadi. Birinchisi sirpanuvchi yoki aksial churalar, bularni o'z navbatida quyidagi turlari farqlanadi. Bu kardiofundal turi, oshqozonni to'liq kirib qolishi va 3-uchinchi turi qizilo'ngachning orttirilgan kalta bo'lishi. Ikkinchi diafragma qizilo'ngach teshigining churalari turlariga bu paraezofageal churalar kiradi. Bularni o'z navbatida fundal va antral turlari farqlanadi. Diafragmaning qizilo'ngach teshigi churalari quyidagi simptomlar bilan xarakterlanadi. Birinchisi quyduruvchi yoki to'mtoq xarakterdagi tosh ortida joylashgan og'riqlar. Og'riqlar ko'pincha yurak, kurak, chap yelkaga irradiatsiya berishi mumkin. Bundan tashqari og'riq shunisi bilan xarakterliki, og'riq gorizontal holatda, tanani oldingi bukkanda yoki fizik zo'riqishda kuchayadi. Vertikal holatda desa og'riqning kamayishini kuzatishingiz mumkin. Bundan tashqari kekirish paytida og'riq bo'lishi, tosh orqasida achish berishi kuzatilishi mumkin va ko'pincha o'tib ketuvchi disfagiya holatlarini kuzatishingiz mumkin. Ba'zan kuchli ezofagit hisobiga yoki bo'lmasam qisilish hisobiga qon ketish belgilarini ham kuzatish mumkin. Albatta qon ketishi bu ko'pincha anemiya rivojlanishi bilan xarakterlanadi. Diafragma qizilo'ngach teshigini churalarini davolashga keladigan bo'lsak, diafragma aksial churalari yoki bo'lmasam diafragma sirpanuvchi churalari ko'pgina holatlarda konservativ usullar bilan davolanadi. Konservativ davo usullari quyidagilardan iborat bo'ladi. Bu birinchisi me'da qizilo'ngach refluksini kamaytirishga qaratilgan davo choralari. Ikkinchisi ezofagit belgilarini bartaraf etishga qaratilgan davo choralari va qorin dam bo'lishini oldini olishga qaratilgan davo choralari bu konservativ terapiyaning usullaridan hisoblanadi. Lekin ba'zi hollar bo'ladiki, bu paytlarda bizda aksar choralarda ham xirurg davoga muhtojligimiz bo'ladi. Ya'ni xirurg davoga quyidagi ko'rsatmalar bo'ladi. Bu birinchisi refluks ezofagitining juda ham og'ir ketishi, konservativ davo effektsiz bo'lsa, agar chura darvozasi katta bo'ladigan bo'lsa va albatta asoratlar, ya'ni qon ketish, qizilo'ngach peptik yarasi shunga o'xshash asoratlar kelib chiqishi qizilo'ngach diafragma qizilo'ngach teshigi aksar churalarida xirurg davo qilishimizga ko'rsatma bo'la oladi. Qizilo'ngach diafragma qizilo'ngach teshigi aksar churalarida xirurg davoni maqsad birinchi navbatda qorin a'zolari qorin bo'shlig'iga to'g'rilanadi va qizilo'ngach teshigi chetlari tikiladi, ya'ni kurografiya amaliyoti bajarilishi yo'li bilan diafragma churasi bartaraf etiladi. Diafragmani qizilo'ngach teshigi paraezofageal churalarida esa faqatgina operatsiya yo'li bilan davolanadi. Diafragma qizilo'ngach teshigi paraezofageal churalarida operatsiya quyidagi bosqichlardan iborat bo'ladi. Birinchisi chura darvozasini ajratish. Ikkinchi bosqich siljigan me'da tubi yoki qizilo'ngach me'da o'tish qismi va me'dani qorin bo'shlig'iga to'g'rilash. Uchinchi bosqich chura qobini ajratish va ortda qismini kesib olib tashlash. 4-chi bosqich kurografiya yoki chura darvozasini protezlash va albatta 5-chi bosqich bu fundoplikatsiya amaliyotini bajarish. Bu bo'lishi mumkin Tupia usulida yoki Nissen usulida bajarish mumkin. Ko'p tarqalgan usullardan biri albatta hisoblanadi Nissen amaliyoti. Bu amaliyotning mohiyati shundan iboratki, chura kesish amaliyotidan keyin churani fundal qismi qizilo'ngach kardial qismini o'ragan holatda qilib tikiladi va diafragma cheti qismiga mahkamlanadi. Albatta, oxirgi vaqtlarda
Nissan ameliyatı bu laparoskopi usulde bacarılmaktı. Yani hiç kadar laparotomi kesmelersiz laparoskopi usulde bacarılışı mümkün. Keyingi diyafragma kasalliklerden biri bu diyafragma relaksasyası. Diyafragma relaksasyası bu diyafragma yukkalaşıp qorin bo'shlig'i a'zolari bilan birga ko'krak qafasiga o'tib qolishi hisoblanadi. Bunda diafragmaning birikish joylari o'zgarmaydi. Churalardan farqli ravishda bunda diafragma defekti bo'lmaydi. Shuning uchun hech qachon qorin organlarini qisib qolishi kuzatilmaydi. Diafragma relaksatsiyasi kelib chiqishiga ko'ra ikkiga bo'linadi. Bu tug'ma diafragma relaksatsiyasi va albatta ortirilgan diafragma relaksatsiyasi. Tug'ma relaksatsiyasi bu hammaga ma'lum tug'ma onadan rivojlanishda anomaliyasi hisoblanadi. Ortirilgan diafragma relaksatsiyasi sabablari quyidagilari bo'lishi mumkin. Bu birinchisi servikotorakal jarohatlarda diafragma nerv stvolining jarohatlanishi. Amaliyotlarda nervni yatragan jarohatlanishi. Keyingi sabab diafragma mushaklarini nerv tolalari bilan birga yopiq, ochiq yoki operatsiya vaqtidagi jarohati. 4-chi sabab orqa miya jarohatlari. 5-chi sabab diafragmatitlar. Keyingi sabab nervni aorta aneurizmasi, koks oralig'i kistalari va o'smalar bilan siqilish natijasi yuzaga kelishi mumkin. 7-chi sabab xofli o'smalar invaziv o'sishi yoki nur terapiyasi natijasida diafragma relaksatsiyasi yuzaga kelishi mumkin. Keyingi sabab kardiochirurgiyada nervni sovuq bilan jarohati. 9-chi sabab dermatomiyozit, sistemali qizil bo'richa kabi kasalliklar natijasida. Keyingi sabab virusli neyropatiya, herpes zoster yoki poliomiyelit kabi kasalliklar natijasida. Bundan tashqari modda almashinuv kasalliklardan diabet yoki endokrin kasalliklardan gipo va gipohipertireoz natijasida ham diafragma relaksatsiyasi kuzatilishi mumkin va albatta nerv sistemasi kasalligi yollama amiotrofik yoki tarqalgan sklerozlarda ham diafragma nervi shikastlanishi hisobiga diafragma relaksatsiyasi kelib chiqishi mumkin. Diafragma relaksatsiyasi klinikasini ko'radigan bo'lsak, klinik kechishiga ko'ra quyidagi turlari farqlanadi. Birinchi bu simptomsiz kechishi, ikkinchisi kam simptomli kechishi, uchinchisi yaqqol simptomlar bilan kechishi va to'rtinchisi bu asoratlardan kechishi mumkin. Simptomlarning namoyon bo'lish darajasi quyidagilarga bog'liq. Birinchisi diafragma relaksatsiyasining etiopatogenez xususiyatlariga, ikkinchisi anatomik shakli va joylashgan joyiga, uchinchisi diafragma gumbazi ko'tarilish darajasiga, keyingisi ko'tarilgan qorin organlarining deformatsiya darajasiga, keyingisi o'pka ezilish darajasi, koks organlari dislokatsiya darajasi va bemorning yoshiga bog'liq ravishda simptomlar har xil darajada namoyon bo'lishi mumkin. Diafragma relaksatsiyasi diagnostikasida asosan rentgenografiya va kompyuter tomografiya usullaridan foydalanamiz. Rentgenografiyada chap tomondagi ko'rishimiz mumkin. Rentgenogrammada diafragma chap gumbazining relaksatsiyasi yuqori ko'tarilgan, bunda ko'krak qafasining yuqori qismiga mana oshqozonning tubini ko'tarilgani ko'rishimiz mumkin. Yoki bo'lmasam, pastki rasmimizda ham oshqozonning tubi deyarli 4-chi qovurg'agacha ko'tarilishini ko'rishimiz mumkin bu diafragma relaksatsiyasi hisobiga. Yoki bo'lmasam informativ usullardan biri bu albatta multispektral kompyuter tomografiya. Bunda ham diafragma relaksatsiyasi hisobiga diafragma yuqori ko'tarilib ko'rishim mumkin. Bu mid qorin bo'shlig'idagi joylashgan organlar ko'krak qafasiga tomonga siljiganligini ko'rishimiz mumkin. Diafragma relaksatsiyasini davolash albatta klinik kechishga bog'liq. Qachonki simptomsiz yoki kam klinik simptomlarni kechganda diafragma relaksatsiyasi konservativ yo'llar bilan davolanadi. Qachonki kasallikning klinik belgilari yaqqol namoyon bo'lganda operativ davo usullari tavsiya etiladi. Bunda ko'krak qafasi ko'krak qafasiga chiqib ketgan
qorin bo'shlig'i a'zolari joyiga tushiriladi va diafragmani yupqalashgan devori duplikatura qilib tikiladi yoki sun'iy materiallardan foydalanib mustahkamlanadi. Ko'rish mumkin mana protez tikilgan yo diafragmani maxsus yig'ish choklar yordamida tikishni sxematik ravishda ko'rsatilgan. Asosiy maqsad bu frenoplastika. Quyidagi frenoplastika turlari farqlanadi. Birinchisi diafragma ingichkalashgan qismi rezeksiyasi va defektni protez bilan plastikasi. Ikkinchisi duplikaturali frenoplastika. Uchinchisi triplikaturali frenoplastika. To'rtinchisi ingichkalashgan qismlarni parallel yig'uvchi choklar yordamida frenoplikatsiyani amalga oshirish va oxirgi usul bu kombinatsiyalashgan frenoplastika. Bunda duplikatura hosil tikiladi va qo'shimcha ravishda sun'iy protez yordamida mustahkamlanadi. Ma'ruzamizning ikkinchi qismi bu pleura kasalliklari. Pleura kasalliklaridan boshlashdan oldin bu yerda ham pleura anatomiyasi bilan tanishib chiqamiz. Pleura bu o'pkaning ustki qismidan va ko'krak qafasi ichki qismidan qoplovchi parda hisoblanadi. O'z navbatida pleura ikki qismdan, ya'ni visceral pleura bu o'pka to'qimasini yuzasini qoplab turuvchi pleura qismidan va parietal pleura, ya'ni ko'krak qafasini ichki qismidan qoplab turadigan qavatlardan iborat bo'ladi. Parietal va visceral pleura orasida pleura bo'shlig'i hosil bo'ladi. Normada pleura bo'shlig'i bu ikki qismdan, ya'ni chap va o'ng pleura bo'shliqlaridan iborat. Normada pleura bo'shlig'ida o'pka to'qimasi va eng ko'pi bilan 20-30 ml miqdorda suyuqlik bo'lishi mumkin. Bu miqdordan ko'p pleura bo'shlig'iga suyuqlik yig'ilishi bu patologik holat hisoblanadi. Parietal pleura aytib o'tdik, ko'krak qafasini ichki qismdan qoplab turadi va o'z navbatida 4 ta qismdan iborat. Bu birinchi qismi bo'yin qismi, ikkinchi qismi qovurg'a qismi, uchinchi qismi mediastinal qism va 4-chi qismi diafragma qismlaridan iborat bo'ladi. Quyidagi pleura kasalliklari farqlanadi. Birinchisi pleura embiyemasi, ikkinchi kasallik spontan pnevmotorakis, keyingi kasalligim iugan gematorakis, 4-chi kasalligimiz fibrotorakis va 5-chi guruh kasalliklarimiz bu pleura o'sma kasalliklaridan iborat bo'ladi. Eng ko'p tarqalgan kasallik bu pleura embiyemasi. Ko'krak qafasining ko'p uchraydigan kasalliklar qatoriga kiradi. 30-50% hollarda o'tkir va surunkali pnevmoniya asorati sifatida bu pleura embiyemasi rivojlanadi. 80-90% hollarda o'pka gangrenasidan keyin, o'pka absesslaridan keyin esa 15% hollarda pleura embiyemasi bilan asoratlanadi. Bronxo ektatik kasalligi esa 6-8% hollarda pleura embiyemasi bilan asoratlanishi mumkin. Pleuraning o'tkir embiyemasi 30%gacha hollarda o'pka va pleurada bajarilgan jarrohlik amaliyotlaridan keyin rivojlanishi mumkin. Pleura embiyemasi kasalligi erkaklarda ayollarga nisbatan 2 barobar ko'proq uchrashini ko'rishimiz mumkin. Quyidagi slaydimizda pleura embiyemasini tasnifini ko'rsatib o'tamiz. Pleura embiyemasi kelib chiqishiga ko'ra bo'linadi. Bu birlamchi. Albatta birlamchi pleura embiyemasi kamdan-kam kuzatiladi. Bu bor yo'q 1-2% tashkil qiladigan bo'lsa, asosan ikkilamchi pleura embiyemasi 98% holatlarda kuzatiladi. Klinik kechishi bo'yicha pleura embiyemasi bo'linadi. Bu o'tkir. Qachon kasallik 8 haftagacha davom etsa bu o'tkir pleura embiyemasi deyiladi. Yoki klinik kechishi bo'yicha surunkali pleura embiyemasi qachonki kasallik 2 haftadan ko'proq davom etadi, 8 haftadan ko'proq davom etsa bu surunkali embiyema deb ataymiz. Ekzudat xarakteriga qarab embiyema bo'lishi mumkin, yiringli yoki chirigan xarakterli pleura embiyemasi bo'lishi mumkin.
mikroflora xarakteriga qarab bu spesifik pleuroempiyemasi bu bo'lishi mumkin silli yoki zamburug'li yoki bo'lmasa no spesifik pleuroempiyemasi bo'lishi mumkin stafilokokli, diplokokli, anaerobli yoki boshqa mikrobli bo'lishi mumkin. Yoki bo'lmasa 3-chi turi aralash mikroflorali pleuroempiyemasi bo'lishi mumkin. Jarayonni tarqalganlik darajasiga qarab pleuroempiyemasi bo'lishi mumkin. Erkin pleuroempiyemalar bu o'z navbatida total, subtotal va kichik turlari farqlanadi. Yoki bo'lmasa chegaralangan pleuroempiyemalar farqlanadi. Ularni devor oldi, bazal, interlabar, apikal, mediastinal va ko'p kamerali turlari farqlanadi. Bundan tashqari alohida, ya'ni pleuroempiyemasi farqlanadi. Bu yatrogen, ya'ni tibbiy muolajadan keyin kelib chiqadigan empiyema turlari farqlanadi. Pleuroempiyemalari klinik jihatdan quyidagi belgilar bilan namoyon bo'ladi. Bu birinchisi yo'tal, yo'tal xarakteri har xil bo'lishi mumkin. Bu birlamchi kasallik turiga qarab quruq yoki bo'lmasa ko'pincha bu balg'amli yo'tal bo'ladi. Balg'am ajralishi bu balg'am bo'lishi mumkin. Qonli balg'am yoki bo'lmasa yiringli balg'am bo'lishi mumkin. Albatta, pleuroempiyemasi yiringli protsess bo'lganligi uchun intoksikatsiya belgilari, tana haroratining har xil darajada ko'tarilishi, ko'krak qafasining asimetriyasi va albatta, auskultativ zararlangan tomonda nafas olishni pasayishini yoki umuman nafasni eshitmasligimiz mumkin buni klinik jihatdan. Pleuroempiyemasining diagnostikasida katta ahamiyatga ega albatta bu rentgenogramma. Mana quyidagi rentgenogrammadan ko'rib chiqishimiz mumkin. Birinchi rentgenogrammada chapda chegaralangan o'ng tomonlama pleuroempiyemasi, ikkinchi rasmimizda chap tomonlama subtotal pleuroempiyemasi, uchinchi rasmimizda subtotal o'ng tomonlama pleuroempiyemasi, to'rtinchi rasmimizda o'ng tomonlama total pleuroempiyemasi, beshinchi rentgenogrammamizda chap tomonlama subtotal pleuroempiyemasi va shuni yonlama tomonidan ko'rinishini ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Keyingi informativ usullardan biri albatta bu ko'krak qafasi kompyuter tomografiyasi. Bunda ham ko'pgina nolarni ko'rib chiqishimiz mumkin. Bu birinchisi mana o'ng tomonlama pleuroempiyemasi, ikkinchimizda chap tomonda chegaralangan pleuroempiyemasi, uchinchi tomogrammada o'ng tomonlama chegaralangan pleuroempiyemasi va boshqa tomogrammalarni ko'rish mumkin. Oxirgi rasmimizda chegaralangan interlabar pleuroempiyemasini ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Albatta, pleuroempiyemasida oxirgi so'zni pleura funksiyasiga qarab biz aytamiz. Albatta, pleura bo'shlig'ining funksiyasi maqsad pleura bo'shlig'idagi eksudatni olib, eksudatga baho berishdan iborat. Albatta, pleura bo'shlig'ining funksiyasi bu ham o'ziga xos bu invaziv usul hisoblanadi. Pleura bo'shlig'ining funksiyasini bajarishda bemorning holatini ko'rishimiz mumkin. Bemor o'tirgan holatda vrachga qarama-qarshi, ya'ni vrachga qarama-qarshi holatda o'tirgan bo'ladi. Albatta, pleura bo'shlig'ining funksiyasining o'ziga xos qoidalari bor. Pleura bo'shlig'ining funksiyasida albatta pleuroempiyemasida ko'pincha bizga orqa tomondan orqa aksillar chizig'i bo'yicha yoki bo'lmasa skablar chizig'i bo'yicha 7-8 qovurg'alar oralig'idan qilishimizga to'g'ri keladi. Bunda ahamiyat berishimiz albatta lozimki, pastga joylashgan qovurg'aning ustki qirrasi bo'yicha funksiyani amalga oshirishimiz kerak. Mana bu yerda ko'rsatib o'tilgan to'g'ri pleura funksiyasini bajarish texnikasi va boshqa holatlarni ko'rishimiz bu holatlar noto'g'ri bajarilgan pleurani funksiyasi, ya'ni ko'rishimiz mumkin, yetarlicha funksiya qilinmagan yoki bo'lmasa qovurg'a to'g'risidan funksiya qilingan holatlari, o'pka to'qmasini teshish qo'yish holatlari yoki bo'lmasa qorin bo'shlig'iga tushib qolish holatlarini ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Albatta, pleura bo'shlig'i funksiyasida pleuroempiyemasi va yiringli eksudat aniqlanadi. Bu yiringli eksudat xarakteriga qarab biz
davolash taktikasining aniqlashini mumkin. Albatta, bu ekzotatni mikroflorasini aniqlab, kechinchilik maqsadga yo'nalgan tarzda konservativ davo usullarini olib borishimiz kerak. Albatta, pleura empyemasida davolashning asosiy maqsadlaridan biri bu pleura bo'shlig'idagi yiringli ekzotatni evakuatsiya qilish. Bu asosiy usullari bu pleura bo'shlig'ini drenajlashdan iborat. Bu slaydimizda ko'rsatilgan pleura bo'shlig'ini sildingi bo'yicha drenajlash maxsus igolkalar yordamida funksiya qilinib, pleura bo'shlig'iga maxsus drenaj naychalar o'rnatishdan iborat bo'ladi. Yoki bo'lmasa, ikkinchi usul pleura bo'shlig'ini maxsus trakallar yordamida drenajlash amalga oshirilishi mumkin. Bu yerda bosqichlar ko'rsatilgan. Trakar yordamida pleura bo'shlig'i teshilishi va pleura bo'shlig'iga maxsus drenaj naycha o'rnatilishini ko'rish mumkin. Keyingi pleura bo'shlig'ini drenajlash usuli bu to'mtoq usulda maxsus terni kesmasdan keyin barmoq yordamida to'mtoq usul bilan pleura bo'shlig'iga tushib va undan keyin maxsus drenaj naycha yordamida pleura bo'shlig'i drenajlanadi. Albatta, pleura bo'shlig'ini drenajlashda germetiklikni saqlashimiz zarur va shu drenajlash paytida germetiklikni saqlash maqsadida quyidagi klapanlardan foydalaniladi. Albatta, pleura bo'shlig'i drenajlashdan keyin albatta germetiklik saqlanib qolish uchun maxsus usullar yordamida doimiy germetiklik ta'minlanadi. Buni eng primitiv usullardan biri bu yo'la usulida pleura bo'shlig'ini drenajlashda qo'llanilgan uskuna. Bu bitta bankadan iborat uskuna hisoblanadi. Buni kamchiligi bu pleura bo'shlig'ining germetikligi bo'ldi. Shu maxsus bankaga solingan suyuqlik yordamida ta'minlanadi. Bu yerda kamchilikni ko'rib chiqadigan bo'lsak, bu yerda bitta ekzotat ham bizda solgan suyuqligimiz bitta bankada joylashganligi uchun bunda ekzotat xarakteri yoki ekzotat miqdorini aniqlashimiz qiyin bo'ladi. Shuning uchun keyingi usul bu Babrov usuli. Bu ikkita maxsus idishdan iborat tuzilmadan iborat moslama hisoblanadi. Bunda birinchi idishimizga bemorga ulangan drenaj naycha solinadi. Bu yerda ekzotat yig'ilsa, ikkinchi yig'uvchi moslamadagi bu maxsus suyuqlik quyilib, bu germetiklik ta'minlanadi. Hozirgi paytda esa zamonaviy pleura bo'shlig'ini drenaj aktivasi zamonaviy usullardan foydalanadi. Bu 3 maxsus yig'uvchi moslamadan iborat drenaj moslamalar hisoblanadi. Bu hozirgi paytda pleura evakuator deb nomlanadi. Mana bu slaydimizda chap tomonda pleura evakuatorni ishlash mexanizmini ko'rishimiz mumkin va hozirgi paytdagi zamonaviy pleura evakuatorni fotosuratini ko'rishimiz mumkin. Bu albatta bu pleura evakuatorimizda bir marta ishlatiladigan, albatta bir marta bemorga ishlatilgandan keyin tashlab yuboriladigan pleura evakuator hisoblanadi. Albatta pleura bo'shlig'ini drenajlashdan maqsad bu pleura bo'shlig'idagi ekzotatni bartaraf qilish va pleura bo'shlig'ini sanatsiya qilishdan iborat. Pleura bo'shlig'ini drenajlashdan keyin albatta sanatsiya usullari qo'llaniladi. Quyidagi sanatsiya usullarini qo'llashimiz mumkin. Birinchisi bu doimiy sanatsiya qilish usuli. Bunda uzluksiz 24 soat davomida pleura bo'shlig'iga maxsus antiseptik vositalar yuborilib turilib va evakuatsiya qilinib turiladi. Ikkinchi usulimiz bu fraksion usul. Bunda pleura bo'shlig'i maxsus antiseptiklar bilan to'la holga keltiriladi va keyin chiqarish yo'llari bilan bu fraksion usulda bajariladi. Uchinchi usul bu kun davomida kuniga 3-4 marta pleura bo'shlig'ini ma'lum vaqtda yuvishdan iborat bu sanatsiya usullarini farqlashimiz mumkin bo'ladi. Uzoq davomli etuvchi pleura empyemalarida biz bilamizki, bu bitaraf pleura qalinlashib, o'pkani nafas harakatlariga to'sqinlik qiladi. Ya'ni buning natijasida bemorda
bu nafas yetişmovchilik belgilari hisoblanadi. Ya'ni bemorda restriktiv holat kelib chiqadi. Bu holatlarda o'pka to'qimasini yozilishga imkon berishimiz uchun albatta biz o'pka dekartikasi amaliyotini bajarishimizga to'g'ri keladi. Bunda albatta o'pka dekartikasi hozir ko'proq ochiq usulda torakotomiya yordamida bajariladi va visceral pleura olib tashlash bilan bu operatsiya mohiyati shundan iborat bo'ladi. Va shuning bizda dekartikasi amaliyotidan keyin o'pka to'qimasi o'z holicha kengayib, bemorda nafas yetishmovchilik holatlarini kamaytirishimiz mumkin bo'ladi. Keyingi pleura kasalliklarimizdan ko'p tarqalgan kasalliklarimizdan biri bu spontan pnevmotoraks. Ya'ni bu o'pka to'qimasi, ya'ni visceral pleura butunligi buzilishi oqibatida pleura bo'shlig'iga patologik havo to'planishi bo'lib, ko'pincha qaysidir kasallikning asorati sifatida bu rivojlanadigan kasallik hisoblanadi. Ko'rishingiz mumkin chap tomondagi suratda sxematik ravishda chap pleura bo'shlig'iga havo yig'ilishi va havo yig'ilishi hisobiga o'pkani siqilishi va o'pkani atelektal holatini ko'rishingiz mumkin. Buni mana rentgengrammada o'ng tomonda ko'rishingiz mumkin. O'ng pleura bo'shlig'iga havo yig'ilishi va o'ng o'pkani siqilishini ko'rishingiz mumkin bo'ladi. Albatta spontan pnevmotorakus shu pleura bo'shlig'i havo yig'ilishi hisobiga o'pka siqilib, bemorda nafas yetishmovchilik belgilari kelib chiqishi bilan belgilar bilan xavfli kasallik hisoblanadi. Spontan pnevmotorakus quyidagicha tavsiflanadi, ya'ni spontan pnevmotorakus kelib chiqishiga ko'ra quyidagi turlari farqlanadi. Birlamchi, ya'ni idiopatik spontan pnevmotorakus bu juda kamdan-kam holat, ya'ni bor yo'q 1-2% holatlarda kuzatiladi. Bunda spontan pnevmotoraksning sababini aniqlash juda qiyin bo'ladi. Keyingi turi bu ikkilamchi spontan pnevmotorakus, bu albatta o'pka kasalliklari natijasi kelib chiqadigan spontan pnevmotoraks hisoblanib, bu 95% ni tashkil qiladi. Va 5% holatda ayollarda kuzatiladi. Katemenial yoki menstrual spontan pnevmotoraksni farqlashimiz mumkin bo'ladi. Morfologik xususiyatlari bo'yicha pnevmotoraksning quyidagi turlari farqlanadi. Bu ochiq pnevmotoraks, yopiq pnevmotoraks yoki klapanli yoki taranglashgan pnevmotoraksni farqlashimiz mumkin. Klinik kechishi bo'yicha pnevmotoraks asoratli va asoratsiz turlariga bo'linishi mumkin. Spontan pnevmotoraksning sabablariga kelib to'xtaladigan bo'lsa, biz aytib o'tdik, 95% sababi bu o'pkaning bulyoz emfizemasi. Bundan tashqari, spontan pnevmotoraks kamdan-kam holatda bo'lsa ham, quyidagi kasalliklar sabab bo'lishi mumkin. Ular o'pkaning surunkali obstruktiv kasalliklari, mukoviszidoz, bronxial astma, reumatoidli artrit, anklilovchi spondilit kasalligi, dermatomiyozit kasalligi, sistemali sklerodermiya, Marfan sindromi, Ehlers-Danlos sindromi, o'pkaning idiopatik fibrozi, sarkoidoz kasalligi, histiocitoz kasalligi, limfoangiolemitoz, leiomyomatoz kasalligi va o'pka endometrioz kasalliklari ham spontan pnevmotoraksga kamdan-kam hollarda bo'lsa ham sabab bo'lishi mumkin. Albatta sababidan qat'iy nazar, spontan pnevmotoraks yuzaga kelganda quyidagi klinik belgilar namoyon bo'lishi mumkin. Bu birinchidan ko'krak qafasidagi birdaniga yuzaga keluvchi og'riqlar, quruq yo'tal, bemordagi hansirash belgilari, bemordagi majburiy holat, sovuq ter bosishi, terini oqarishi, shikastlangan tomonni nafasdan orqada qolishi, ko'pincha holatda ter osti infizemasi yuzaga kelishi, bo'yin tomirlarini bo'rtishi, perkusiya qilib ko'rganimizda shikastlangan tomonda yuqori timpanit holati, auskultatsiyada nafas susayishi yoki umuman eshitmasligini ko'rishimiz mumkin, yoki bo'lmasa perkusiyada yurak turtkisi va yurak chegarasini sog'lom tomonga siljish holatlarini kelin jihatdan namoyon bo'lishini ko'rishimiz mumkin. Spontan pnevmotoraks diagnostikasida asosiy usul albatta bu rentgenografiya. Ko'rishimiz mumkin, o'ng tomondagi rentgenografiyada
10 pleura boshlig'ida total pnevmotorakis ko'rishimiz mumkin. U 10 o'pkani total kollapsni ko'rishimiz mumkin. O'ng tomondagi rentgenogrammada esa 10 tomonlama pnevmotorakis va o'pkani siqilishini, atelektaz holatini ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Albatta, keyingi informativ tekshiruv usulimiz bu multispiral kompyuter tomografiyasi. Bu tekshiruv ham informativligi deyarli 98-99% tashkil qiladi. Bu tomogrammamizni ko'rishimiz mumkin. U 10 pleura boshlig'ida pnevmotorakis va 10 o'pkani siqilish holatini ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Albatta, spontan pnevmotoraksni davolash bu kirurg yo'l bilan davolanadi. Albatta, bemorlar kirurg stasionarga yotqizilish shart va bemorindagi klinik holatiga qarab, klinik kechigiga qarab har xil davolash usullarini qo'llash mumkin. Kichik pnevmotorakslarda bemorning holati yengil bo'ladigan bo'lsa, bunda cheklanish mumkin pleura punksiyasi bilan. Agar pleura punksiyasida ham o'pka to'qimasini yozish kuzatilmasa, unda pleura bo'shlig'ini drenajlab aktiv aspiratsiya ulashish mumkin to'g'ri keladi va albatta spontan pnevmotoraksni sababini oxirigacha bartaraf etish uchun albatta turli xil operatsiya usullaridan foydalanadi. Oxirgi paytda spontan pnevmotoraksni ko'p hollarda qo'llanilgan usul bu albatta vida tarakasi usulida spontan pnevmotoraks sababini bartaraf etish oxirgi paytda keng qo'llanib kelinmoqda. Vida tarakasi kabi usulda spontan pnevmotoraks sababini yo'qotishda albatta bemorni operatsiya soldi holati albatta bemor qarama-qarshi tomonga yonboshlab yotqiziladi. Bunda katta ahamiyat berishimiz kerak, chunki operatsiya paytida bizga o'pka to'qimasi xalaqit bermasligi uchun ko'pincha bizda bir tomonlama o'pka ventilyatsiyasidan foydalanamiz. Vida tarakasi kabi usulda spontan pnevmotoraksni bartaraf etishda quyidagi usullarni qo'llanish mumkin. Bu birinchisi, bulalarni maxsus koagulyatsiya yordamida elektrokoagulyatsiya qilishimiz mumkin yoki bo'lmasa bulalarni maxsus ligatorlar yordamida bog'lashimiz mumkin yoki bo'lmasa bulalarni maxsus tikuvchi apparatlar yordamida chiqishimiz mumkin. Agar o'pkani bulalar bilan shikastlanish sohasi ko'proq bo'ladigan bo'lsa, shu qismni atipik ravishda reseksiya amaliyotini bajarishimiz mumkin bo'ladi yoki bo'lmasa agar bizda tarakaskopiya paytida bulla sababini topolmaydigan yoki topilmaydigan bo'lsa yoki idiopatik spontan pnevmotorakslarda diagnostik tarakaskopiya bajarib pleura bo'shlig'ini drenajlash amaliyoti bilan amaliyotni yakunlashimiz mumkin bo'ladi. Albatta, oxirgi 20 yillikda vida tarakaskopiya usullari keng ko'lamda qo'llanmoqda. Albatta, buni tradisyon ochiq usuldagi tarakotomiyadan juda ham ko'p afzalliklarga ega. Quyidagi afzalliklarni sanab o'tamiz. Albatta, operativ jarohat travmatizmi juda ham kam, og'riq reaksiyasini deyarli bo'lmasligi, bemorlar operatsiyadan keyingi davrda erta aktivlatish imkoniyatini paydo bo'lishi, operatsiyadan keyingi jarohat va gipodinamiya bilan bog'liq bo'lgan asoratlarni minimal holatlargacha kamayishi, bemorni stasionarda yotishni 3 barobar kamayishini ko'rishimiz mumkin. Mehnat qobiliyatini qisqa muddatda tiklanishi, albatta dori vositalari va operatsion mablag'ni nisbatan kam ishlatilishi va eng katta ahamiyatli qismlardan biri albatta bu bemorda bo'ladigan kosmetik effekt. Masalan, oldingi paytlarda o'rtacha 30-35 santimetrli tarakotomiya bajariladigan bo'lsa, bu vida tarakotomiya amaliyotlarida uzoq bilan 3 ta tarakoskopik teshiklardan iborat bo'ladi. Mana ko'rishimiz mumkin kosmetik effektni bemorda bajarilgan tarakoskopik amaliyotdan keyin 1 oydan keyin trakarlarni o'rnini ko'rishimiz mumkin. 2 oydan keyin ko'rishimiz mumkin bemorda hech qanaqa chandiq alomatlarini ko'rmasligimiz mumkin. Albatta, bu katta ahamiyatga ega. Bu zamonaviy tibbiyotda katta yutuqlardan biri hisoblanadi. Keyingi pleura kasalligi, pleura patologiya holatlaridan biri bu albatta ko'pincha jarohatlarda kuzatiladigan holat bu gematorakis, ya'ni pleura bo'shlig'iga patologik ravishda qonning yig'ilishi. Gematorakis
qancha qon yig'ilishiga qarab quyidagi uch turi farqlanadi. Bu kichik gematoriks, qachonki pleura boshlig'iga 300 ml-gacha qon yig'ilishi kuzatilsa bu kichik gematoriks deb aytamiz. Agar pleura boshlig'iga 700 ml-gacha qon yig'ilishi kuzatilsa bu o'rta gematoriks. Agar pleura bo'shlig'iga 700 ml-dan ko'proq qon yig'iladigan bo'lsa, buni katta gematorks deb atashimiz mumkin. Mana bu slaydimizda rentgenogrammada ko'rishingiz mumkin, bu erta gematorks. Albatta gematorks holati bu xirurg kasalligi hisoblanadi. Gematorksli bemorlar albatta xirurg sataroda davolanish kerak. Albatta davolash bu gematorksni hajmiga bog'liq. Kichik gematorkslar ko'pincha konservativ yo'llar bilan davolanadi. Konservativ yo'l bilan bemor kuzatuvda bo'ladi. Agar pleura bo'shlig'idagi qon miqdori 300 ml-dan oshmaydigan bo'lsa, unda bizga konservativ yo'l bilan cheklanish mumkin. Yoki bo'lmasam, pleura bo'shlig'ini funksiyasi bilan birga cheklanish mumkin. Lekin o'rta yoki katta gematorkslarda albatta operatsiya yo'li bilan bemorga yordam ko'rsatishimiz kerak. Maqsad birinchi navbatda pleura bo'shlig'idagi qon quyish sababini yo'qotish va pleura bo'shlig'idagi qonni bartaraf etishdan iborat hisoblanadi. Keyingi pleura bo'shlig'ining patologiyalaridan biri bu zo'riqqan pneumotoraks yoki bo'lmasa buni aytamiz, bu klapli pneumotoraks, bu hayot uchun xavfli holat hisoblanadi. Bu quyidagicha klinik jihatdan namoyon bo'ladi. Bu juda katta terosti infiziyamasi, perkusiyada jarohatlangan tomonda baland timpanik tovushni eshitishimiz mumkin. Agar ko'radigan traxeyani sog'lom o'pka tomonga qarab siljishni ko'rishimiz mumkin va nafas olish shovqinlarini pasayishini ko'rishimiz mumkin. Albatta, bu yerda zo'riqqan pneumotoraksda ko'k sorig'i organlarini sog'lom tomonga siljish hisobiga gemodinamika juda ham nostabil bo'ladi. Shu holat bilan bu holat bemor ahvolni og'irlashtiradigan holat hisoblanadi. Endi zo'riqqan yoki klapli pneumotoraksni rivojlanish, ya'ni mexanizmini ko'radigan bo'lsak, masalan, ochiq pneumotoraksda nafas olish paytida pleura bo'shlig'iga havo kirib, o'pkani siqishini kuzatadigan bo'lsak, bu holat nafas chiqarishda pleura bo'shlig'idagi havo chiqadi, o'pka va o'z holatiga yozilishi mumkin. Ya'ni vaqt davomida bemorda nafas olish yetishmovchiligining kuchayishi kuzatilmaydi. Endi biz zo'riqqan yoki bo'lmasa klapli pneumotoraksni olib ko'radigan bo'lsak, nafas olishda tashqaridan pleura bo'shlig'iga havo kiradi, nafas chiqargan paytda bu klapan mexanizmi yopilish hisobiga havo tashqariga chiqib keta olmaydi, pleura bo'shlig'i bosim oshishiga olib keladi. Keyingi nafas olishda yana pleura bo'shlig'i havo to'planishi hisobiga pleura bo'shlig'i bosim oshib, ko'ks aralig'ini sog'lom tomonga siljitish hisobiga bu ko'p hayot uchun xavfli hisoblanadi, hattoki yurakni to'xtatishiga ham sabab bo'lishi mumkin bo'ladi. Pleura bo'shlig'i jarohatlarida quyidagi holatlarda pleura bo'shlig'ini biza drenajlashga majbur bo'lishi mumkin. Bular pneumotoraks, bu har xil darajada bo'lishi mumkin bu. O'sha aytib o'tdik. Ochiq pneumotoraks, yopiq pneumotoraks va albatta bu zo'riqqan pneumotoraks. Yoki bo'lmasa ko'k qafasining sulh jarohatlari, albatta o'tkir gematoraks va o'tkir osti gematorakslarda albatta pleura bo'shlig'ini drenajlab bemorlarga yordam ko'rsatishga to'g'ri keladi. Shu bilan bugungi ma'ruzamizni yakunlaymiz. E'tiboringiz uchun rahmat.